Oltiga oldi. Arqondan, arqon nima, леска tugab qolmagandachi dars ketarkan, lekin ha, to'xtatib o'tiraylik, sekin tortib olamiz bu yoqqa. Ha, qarang, to'xtab qo'yaylik mana buni. Sal Qara, qo'shish chiqib kerak. ketishini jonivorni. Qo'shish kerak. O! Hamma vorra ichirsa, biz kattar ichiramiz. Mana ol, yaqinroq qilib olgan. Nari ham zo'r buni. Parini qarang, bir xil ikkalasi. Shu yerda ham o'ynayapti, buni qo'yib yuborsang ham o'ynayapti. Tulla yotibdi-da jonivor. Вот. Bu дальше ketardi bu. Mana леска ga boylangan mana. Bu kaptarli sinovdan o'tgan. Bundan oldingisini ham ko'rgansan, Murvo. Buni nima oldim? Undan Undan oldingisi bor oldingisini. edi. Nar qanaqa ketardi? Grigoriy. Shomiy bechir tarillatib ketardi. Qopqon ham kuchli zotlar, xudo xohlasa, oku ukalar. Endi bular подвал da yotibdi, endi bularni ko'paytirishga boqyapmiz, xudo xohlasa. Mana shularni bolalarni endi uchiramiz, xudo xohlasa. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Nima deyapti bu?